Dasturimiz davom etadi. Muharriyatimizga poytaxt viloyatining Zangota tumanida istiqomat qiluvchi bir guruh fuqarolardan murojaat kelib tushgan. Unda aytilishicha, tumandagi yagona ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotining faoliyati negadir tugatilayotgan ekan. Xo'sh, nima uchun nogiron bolalarga ta'lim tarbiya berishga ixtisoslashgan 30-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti yopilmoqda? Muxbirimiz Nodirbek Shamsiddin hududga borib, masalani atroflicha o'rganishga harakat qildi va mutasaddilardan izoh oldi. Zangiota tumanida joylashgan 30-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotiga borganimizda 30 nafardan ortiq ota-onalar farzandlari uchun mo'ljallangan muassasa faoliyatining tugatilishidan norozi bo'lib, maktabgacha ta'lim vazirligi hamda tuman hokimligi vakilligi bilan bahslashib turgan ekanlar. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, 2019-yilda maktabgacha ta'lim vazirligi ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini to'liq o'rganib chiqqan va o'rganishlar natijasida Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilingan. Vazirlik mutasaddilarining ta'kidlashicha, qarorga ko'ra endilikda nomigagina ishlayotgan bunday muassasalarning faoliyati tugatiladi va ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarining soniga emas, sifatiga e'tibor qaratiladi. Ammo ko'pchilik ota-onalar bu jarayonga nisbatan o'z noroziligini bildirdi. Ota-onalarga tushuntirildiki, bu bog'chani ommaviy qilamiz deyishdi. Imkoniyatingiz bo'lsa, mana uch tepamizda bog'cha bor deyishdi. Bizani bog'chamizdan sharoiti butdan yaxshi. 404, 431-chi bog'chaga oboring. Internet xolasiz, oborish iloji bo'lmasa, u yerda yotoqlik qiling deyishdi. Lekin hech qaysi ota-ona xolamidiki, o'zini bolasini tashlab ketishi. Bularga yaxshi massaj kerak, logoped kerak. Kechqurun bular 3-4 marta turadi. Kim ishonadi? Oddiy yuradigan bolalarni ishonmaymiz-ku, yotadigan bolalarni ishonamizmi? Karantin hisobiga noyabrdan bizning bog'chamizda ish faoliyatini boshladi. Hali nogiron bolalarga qabul ochilmadi. Hali nogiron bolani qabul qilinmadi. Mana 7 yoshga to'lgan bolalar maktabga chiqib ketdi. Maktabga chiqib ketgandan keyin bu yerda bolalar kamaydi. Faqatgina hozir sog'lom bolalarga qabul boshlangan, nogiron bolalarga qabul yo'q. Mana 30 ta 40 ta bola bilan o'tirib sizlar deyshot. Agar nogiron bolalarga ham qabul boshlansa, nogiron bolalar keladi. Zangitadan shotga zo'rg'a kelamiz. MTSdan kelamiz. Birda mashina bo'ladi, birda mashina bo'lmaydi. Vatan kinoteatr tomonidan taklif qilishdi. O'zi shotga zo'rg'a kelyapmiz. U yoqqa umuman bora olmaymiz. Chiqaysa ota-ona bera olmaydi yotoq bilan. Agar yotoq bilan berib yuborganda bir xilga onalar berib yuborardi, deydi domlga berib yuborardi, nima keragi bor debdi masalan. Bog'chada bo'lgan kuni ham o'zi kelib sog'inib quchoqlaymiz, bag'rimizga olamiz bolalarimizni. Maktabgacha ta'lim tashkiloti vakillarining fikriga ko'ra, o'tgan yillar davomida ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qatnaydigan har bir bola uchun davlat byudjetidan har yili 14 million so'm miqdorida mablag' ajratilgan. Natijada ko'p hollarda bunday maktablarga tanish bilishchilik yo'li bilan sog'lom bolalar ham qatnay boshlagan. Vazirlar Mahkamasining qarori bilan 2020-yildan bunday muassasalar soni 188 tadan 71 taga qisqartirildi va endilikda ular ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan ta'lim tashkiloti deb ataladi. Barcha turdagi nogiron bolalar tarbiyasini o'zida qamrab oladi. Hattoki shunaqa holatlar bo'ldiki, mana sanatoriya tipidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'lsa, u tuberkulyoz kasalligiga ixtisoslashganga ota-onalar 90% soppa-sog' bolalarni berish holatlari aniqlandi. Davlat byudjetidan bepul berilish o'ylandi-ku, lekin bolani yana kontaktga kirib kasallanish holatlari o'ylanmadi. O'sha 188 ta turli sharoit yetarli bo'lmagan va bolalar to'liq bo'lmagan, unaqa kasallanish to'liq diagnozi tasdiqlanmagan muassasani ushlab turgandan ko'ra 70 ta har tomonlama jihozlangan mutaxassislar bilan ta'minlangan va bolalarni salomatligini tiklash uchun sharoit to'liq yaratilgan tashkilotlarda faoliyatni olib borish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Mazkur masala yuzasidan tuman hokimligi mutasaddilari va tuman kengashi deputatlaridan ham izoh olishga harakat qildik. Qamrov kam bo'lganligi sababli oddiy bog'chaga o'zgartirish kerak degan xulosa berilgan. Biroq holat o'rganilganda maktabgacha ta'lim tashkilotiga navbatda turgan bolalar mavjudligi o'rganilgan holatda u navbatda turgan bolalarni sog'lomlik darajasi hamda shu mazkur bog'chaga qamrab olish kerak yoki kerak emas degan masala chetda qolib ketgan. Shu munosabat bilan biz tuman hokimligi nomidan viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi, Toshkent viloyati hokimligi, qolaversa maktabgacha ta'lim vazirligiga belgilangan tartibda murojaat bilan chiqdik. Hali xulosa ololganimiz yo'q, lekin umid qilamiz shu tegishli tartibda xulosani olgandan keyin mazkur bog'chani ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti sifatida davom ettirishni biz ham xohlaymiz, sababi fuqarolarimizni qisman olganda e'tirozi o'rinli. Ko'rib turganingizdek, vazirlik va hokimiyat vakillari bu borada hali yakuniy yechimga kela olmayaptilar.
Ammo vazirlik mutaxassislarining fikriga ko'ra, hokimiyat vakillari aytgan nogiron bolalarning hammasini ham aynan shu bog'chaga joylashtirish shart emas. Avvalambor ularning salomatligi borasida maxsus komissiyaning xulosasi kerak bo'ladi. Toshkent viloyatidagi Zangiota tumanidagi tashkil qilingan shunaqa tibbiyot pedagogik psixologik komissiya natijalarida demak, o'sha muassasada 116 nafar bola tarbiyalanayotgan bo'lsa, faqatgina 18 ta bolani shu komissiyaga olib kelindi va undan 10 tasigini mana shunaqa diagnozlarga mosligi aniqlandi. Ixtisoslashgan maktabchi ta'lim tashkiloti demak yopilganda ham umumiy tipdagiga kiradi. Undagi bolalar demak yaqin territoriya hududida yaqin bo'lgan maxsus ixtisoslashtirilgan maktabchi ta'lim tashkilotlariga joylashtiriladi. Agarda ularni o'sha tibbiy pedagogik psixologik komissiya lozim topsa. Maktabgacha ta'lim vazirligining ma'lumotiga ko'ra, joriy yil oxiriga qadar respublikadagi 70 ta ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari 3 bosqichda zamonaviy asbob-uskunalar bilan to'liq jihozlanishi rejalashtirilgan.